gün qiyinchilikka chidab, qiyinchilikda katta bo'lgan qiz anasi bir burda non bo'lmasa ham erini tashlab ketmaydi. Erini yo'qchiligida xotini chidovsizlik qilib, xotini ko'chaga chiqib ketmaydi boshqa erkak oldiga. Anovi ayol ayol bo'ladi. Anovi hayot ko'rgan qiz bolalaringni onasi bo'lishga arziydi. Shunaqa qizga uylanaman. Yuraman ko'chada bagati, chotki, takoy qizlar bilan. Rahmat, Ramiz o'tmay Lekin qoldi. uylanib, halol farzandlarimni onasi ana shunaqa ayol bo'ladi inshaalloh. Uyda ana shunaqa ayol bo'ladi. Sardor, savol beraman senga. Senga mana shu xalqqa chiqib yaxshi ko'ringani bunaqa gaplarni kim o'rgatdi senga? Publikaga shuncha narsani o'ynashni kim o'rgatdi senga? Bu hiç narsaga uynash yo bir narsaga Sen qiladigan ishlarni men ham qilaman, men prosta efirda qilmayman bu ishlarni. Men yo odamzod publika qiladigan emas bo'lsa, men qiladigan bo'lsa men efirda ko'rsatib qilish narsa men emas, ishida qilsa seni bo'ldi. fikringni bildim Men hozir efirga qarasam ko'rsatasan shu vaqt narsani, deyishdi bilasanmi? yo men bir narsa publika qilayotganim yo'q sen noto'g'ri o'ylaysan men hozir senga savol berdim negina dedim sen davlat ichida ishlaydigan xotinini qornini och qoldirmaydigan usti boshini qilib beradigan bir ikki xonali bo'lsa ham uyi borga turmushga chiqasanmi desam sen ha deyolmading tushunyapsanmi mana pul borku mana pul bugun senda bo'ladi erta boshqasida bo'ladi manaman degan boyingni sindirib yuboradi bu Hozirgi zamonda men pulsizga tegaman desam ham bizani ota onamiz keyingi hayotimizni o'ylaydi, bizani pulsiz odamga berib qo'ymaydi. Qaysi qizni ota onasi puli yo'q odamga berib qo'yadi? Mana shu. Farzandini qaysi pul non qaysi ona, qaysi dada? Men dadam yo'q-ku, qaysi ona? Mana shoshma. Endi bitta senga savol beraman. Yigit kishi bor-u. Otasi boyvachcha bo'lib, boyni balasi bo'lib tug'ilganlar ham, boyman deb boyni balasi bo'lib katta bo'lgan insonlar ham bir kunda sinib ketishi mumkin. Hech narsasi yo'q. Ko'chada rabochi ustalik qilib yurgan, bor mehnat qilib yurgan yigitga Dodan bir kunda hammasi. xudo Ma bu bersin. yoqqa chiqdi, lekin ma bu yoqqa chiqib sen haqni oldida publikaga o'ynab, ani domlani o'zingdan Savol yoqmagin, hatto odatini so'rayapman. Sen yomon noto'g'ri ko'rsatma. tushunyapsan. Lekin Kim o'rgatdi yuragidan senga bu so'rayapman. narsani? Yuragidan so'rayapman. Men oddiy oilani farzandiman. Men Ana shaxsan moddiy men oilani farzandimi? senga hayot qarasang Ana gapni moddiy eshit. oilani farzandimi? Sen endi gapni eshit. Mana gap kelganda aytdim. Teppada Alloh bor. Agar mana nonni ushlab qasam ichaman, bironta so'zim hayp uchun, bironta so'zim yolg'on bo'lsa, gapni eshit. Ana shu kun uxlab ertaga qaytib turma. Endi eshit. Mana senga qasam ichyapman. Gap keldi, gapiryapman. Ko'nglingga olma. Men 7 sinfligimda otam bilan Hop, bitta onamni gap aytaman senga. Javob eshit ber. endi To'xta. eshit. Nimaga sen menga shuncha gaplaringni bizga sen bilan telefonda gaplashganini aytmaysan-da, efirga chiqqanda Yo'q, joyi gaplashasan. kelib Sen qoldi, bilan joyi birma-bir kelib qoldi. Endi qolganimizda sen eshit, ham bunaqa gaplashmaysan. lekin xo'p, endi joy, endi qara, senga tashlamayman, endi eshit. Men shaxsan 7 sinfligimga katta farzandman, ikkita ukam bor mendan keyin. Oiladan ko'chaga chiqib ketganman. 7 sinfligimda men ko'chaga chiqib ketganman. Maqsad nima bo'lgan? Maqsad otam bilan onamdan maktabga pul so'ramaslik, otam bilan onamdan bir ustuboshga pul olmaslik, yo bir birovdan qo'lidan pul olish bo'lmaganda,